Aka, uylanmayman dedimmi, uylanmayman. Uylanasan dedimmi, uylanasan, tushundingmi? A, uylanmoqchiman, lekin qiz yo'q. Mana, bo'ldi, uylanmayman. Qilib yotibdi-ku, qo'shni qizga uylan. Qanaqa qiz u, bilasizmi, tanimaysiz-ku. Qaynijon, qarang, man sizga shunaqangi chiroyli qizlardan topib qo'ydim. Mana bu qizni qarang, chiroyligini. Yaxshi, zo'r. Basharangizdan yoqmadimi deymanda. A, bunisini qarang, sochlari uzungina. Yaxshi, yaxshi, zo'r, zo'r. Baribir yoqmadimi? Mana eng chiroylisi. Yanga, buni hammasi bitta qiz, просто kiyimi boshqacha ekan. Kim edi o'zi bu? Singlim. A, rostdan. Yo'q, buncha zo'r. Meditsinaga o'qishga kirdimi? Singlim meditsinaga o'qishga kiribdi. Doktor bo'lar ekan. Menga doktorlar yoqmaydi. Yo'q, отмен bo'ptimi? Singlim doktor bo'lmas ekan, отмен bo'pti. Rostdan, права ham oldimi? Singlim права olibdi. Hech kim ololmaydigan paytda singlim права olibdi. Menga ayollar mashina haydashi umuman yoqmaydi. A, yo'q, dugonasi olibdimi? Singlim olmabdi, dugonasi olibdi. Hozirgi paytda права olish qiyin.